qish <gülüş> faslini ish fasli deb biladigan omilkor dehqonlar elimiz dasturxoniga turli noz ne'matlar tuhfa qilish bozorlarda narxlar barqarorligini ta'minlashni o'z oldiga maqsad qilgan bulung'ur tumanining gulzor mahallasida istiqomat qiluvchi hojimurod ummatov bir sotix issiqxonada limon apelsin mandarin yetishtiryapti men <gülüş> yigirma bir yoshdaman shu mahalladan bir sotix yerga limon mandarin ko'chatlarini olganman bu mandarin limonlarni yiliga bahorgi va qishgi ek marta hosil beradi bular har 3 oyda gullaydi bular navi bittasi afrikaniki bittasiniki eronniski bular yiliga 20-25 million daromad qilaman bular bitta ko'chatimdan 50-60 kg hosil yig'ib olaman buning mehnati juda ham og'ir emas bo'sh vaqtlarimda qarab yuraman bular juda oson buni hammaga tavsiya beraman mana shu yerda limon apelsin mandarin va juda ko'p hosil turlarini olib kelamiz kengaytirish qarordamiz mazkur mahallada istiqomat qiluvchi baxtiyor qodirov ikki sotix issiqxonada qulupnay yetishtiradi omilkor dehqonning yillik daromadi 60-70 million so'm bundan tashqari baxtiyor qodirov yiliga 30-40 mingta qulupnay ko'chati sotadi dehqon 2024 yilda ikki sotix issiqxonasini 10 sotix qilmoqchi tumanda fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutasaddilari bu tashabbusni qo'llab quvvatlab yordam berishni ta'kidladi va maslahatlarini berishdi bir <türk> mana shu yerda ikki sotix joyim bor mana shu yerda ikki sotix joyiga masalan ellik million oltmish million daromad qilaman to'rt yildan beri shu ish bilan shug'ullanyapman har biri masalan bir yil davomida bir kilodan kam bermaydi mana shu g'ulunaylar bir tubi daromadi yaxshi chorvachilik tarmog'ini rivojlantirish xalqimizga arzon va sifatli go'sht sut hamda boshqa oziq ovqat mahsulotlari yetkazib berish ayniqsa qishloq joylarda istiqomat qilayotgan fuqarolarning bandligini ta'minlash va daromadlarini oshirishda muhim ahamiyat kasb etadi mustafaqul polvon dalasi fermer xo'jaligi ko'p tarmoqli bo'lib bu yerda bir yuz besh bosh naslli mol boqiladi bulung'ur tuman fermer dehqon xo'jaliklari va tomorqa yer egalari kengashi mutasaddilari fermer xo'jaligida bo'lib bu yerdagi ish faoliyati bilan tanishdi bu mavsumda ikki uch martagacha hosil olayo tgan bulung'urlik usta dehqonlar bugun ro'zg'ori butligini ta'minlabgina qolmasdan mo'maygina daromad ham topishmoqda